Bismillahirrohmanirrohim. Alloh taologa behisob hamdlar. Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomga salovat va salomlar bo'lsin. Ya Allohim, bizlarga ato etilgan osoyishta hayot, sihat salomatlik, halol rizq va farzand va nabiralar ne'mati uchun senga shukronalar aytamiz. Parvardigoro, xonadonlarimizni osoyishta, qalblarimizni xotirjam qil. Oilalarimizga ahillik, dasturxonlarimizga to'kinlik, hayotimizga fayz ato et. Ya Rabbim, farzandlarimizni dinu diyonatli, ilmli, odobli qilib kamolga yetkaz. Ularni xalqqa foydasi tegadigan solih bandalaringdan qil. Ko'zimizni quvontiradigan, el orasida yuzimiz yorug' bo'ladigan baxt va saodatli avlodlardan aylagin. Yoshlarimiz yurtimizni butun dunyoga tanitadigan bo'lsin. Zurriyotlarimizdan yana buyuk allomalar, mutafakkirlar chiqishini nasib ayla. Ilohim, butun dunyoni tinch omon qil. Urush va turli ofatlarni ketkaz. Yurtimizni tinchligini, farovonligini bardavom ayla. Osmonimizni musaffo, balo qazolardan uzoq qil. Sinovli paytlarda sabr va matonat ber. Ya Allohim, keksalarimizni sog' va salomat qil. Doimo duogo'yimiz bo'lib yursinlar. Bemorlarimizga shifo ber. Marhumlarimizni rahmatingga ol. Ya Rabbim, ilm va ish bilan musofirchilikda bo'lib turgan hamyurtlarimizni safarlarni bexatar qil. Ularni turli yomonliklardan saqla. Oilalari bag'riga eson-omon kelishlarida madadkor bo'l. Barcha musofir vatandoshlarimizni sani o'zingga omonat ayladik. Ya Rabbim, Ilohim, yerlarimizni unumdor qil. Dehqonchilik, bog'dorchiliklarimiz, hosillarimizga baraka, tadbirkorlarimizning ishlariga rivoj ber. Qilayotgan xayr va saxovatlarni qabul ayla. Muhtaram davlatimiz rahbari boshchiliklarida inson qadri uchun qilinayotgan islohotlarni barqaror qil. Prezidentimizga yanada kuch, g'ayrat va salomatlik ber. Yurti, vatani uchun qilayotgan har bir ishlarida o'zing madadkor bo'l. Ya Alloh, yurtimizni yomon nazarlardan saqla. Xalqimiz birligi, farovonligi, mehr oqibatini ziyoda ayla. Mahallalarimiz rivoji, jamiyatimiz yuksalishi, din va qadriyatlarimiz ravnaqi yo'lidagi rejalarimizni ro'yobga chiqar. Allohim, 2026-yil barchamiz uchun xayrli, barakotli yil bo'lsin. Ya Alloh, ixlos ila qilgan duolarimizni mustajab qilgin. Amin. Ya Robbil alamin.